O'zbekiston Shvetsiyasi nomini olgan Xonobodda bugun iqtisodiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Yangi investitsion loyihalarni amaliyotga joriy etilishi natijasida qisqa muddatda minglab ish o'rinlari yaratildi. Birgina ushbu korxona yaqinda ish boshlashi va qolaversa bu joyda eksport mahsulotlarining ishlab chiqarilishi natijasida bugungi kunda 200 nafar yangi ish o'rinlari yaratiladi. Qolaversa Xonobod dengizi ham yaqinda ishga tushirilishi belgilangan. 43 mingdan ziyod aholi istiqomat qilayotgan Xonoboddagi o'zgarishlar va bugungi kundagi iqtisodiy islohotlar xususida bugungi ko'rsatuv davomida so'z yuritamiz. Andijon viloyatining Xonobod shahri haqida gap ketganida o'ziga xos tabiati, go'zal yashilliklari yo'q chor atrofini viqorli tog'lar bilan o'ralgan xushmanzara maskan ko'z oldimizda gavdalanadi. 43 mingdan ziyod aholi istiqomat qilayotgan shaharda ziyorat, ekoturizm, tibbiyot, sanoat hamda sport turizmlarini yanada rivojlantirish uchun katta imkoniyatlar mavjud. Yaqin kunlarda ish boshlashi ko'zda tutilayotgan yirik investitsion loyiha natijasida 200 nafar xonobodliklarning bandligi ta'minlanadi. Bugungi kundagi shu Waterlife mineral suvlar ishlab chiqarish korxonasini oladigan bo'lsak, bu korxona suv ishlab chiqarish evaziga 200 ta yangi ishchi o'rinlari yaratilyapti. Yana qo'shimcha Xonobod shahar uchun yiliga 7 million dollar eksport rejalarini maqsad qilib qo'ygan. Hozir bugungi kunda eksport shartnomalarini qo'shni davlatlar bilan hamkorlikda shartnomalar imzolash ishlari olib borilmoqda. Kelajakda yana eksport qilish rejalarini maqsad qilib qo'yishgan. Umuman mana shu aholi bandligida bu muhim o'rin tutadi. Mana shu yil boshida xatlovlar o'tkazilgan, ayollar, yoshlar, umuman bandlik masalasida bu qanchalik bir ahamiyatga ega bo'ldi. Har doim qaysi joyga borsak, qaysi hududda bo'lsak, birinchi o'rinda ishsizlikni oldini olish uchun yoshlar bilan uchrashamiz, ishsiz fuqarolar bilan uchrashamiz va tizim qilganmiz. Har bitta mahalla fuqarolar raislariga topshiriq bo'lgan, ular shu korxona noldan to betonini birinchi g'ishini qo'yib bitgunga qadar har doim tizimli ravishda ishsizlarni olib kelib, bu yerda ekskursiya uyushtirib, ekskursiyadan chiqib, hamma o'z xohishiga ko'ra o'zi xohlagan yoshlar ro'yxatga olingan. Bugungi kunda mana 100 dan ortig'i shu yerda ish bilan ta'minlanib, davomiy ishlarini olib ketyapti. Bundan tashqari mana shu dengiz qurilayotganligi, bu korxona ham turizmni rivojlantirishga bir hissa qo'ysa kerak. Bu korxona ham albatta turizmni rivojlantirish uchun hamda bizga Xonobod shahariga ichki turizm, tashqi turizmni rivojlantirishga juda katta hissa qo'shyapti. Katta korxona hamda sun'iy ko'limiz, hozir aytib o'tganingizdek sun'iy ko'lni oladigan bo'lsak, ko'limiz ham 62 gektar maydonga mo'ljallangan bo'lib, 40 gektarida sun'iy ko'l bo'ladi, 20 gektarida atrofida aholi dam oladigan restoranlar, kafelar, mehmonxonalar hamda oshxona va restoranlar joylashishi hamda 500 ta ishchi o'rin yaratilishi rejalashtirilgan. Xonobodda 3 ta yirik dam olish oromgohi, 11 ta turistik maskan, 17 ta ishlab chiqarish sanoat korxonasi, 5 ta sport inshooti, 1000 ga yaqin adirlik qismida qurilgan dala hovlilar mavjud. Ularning bugungi kunda 100 dan ortig'i foydalanishga topshirildi. Natijada shaharda 1000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Buning hisobiga tashrif buyuruvchi ichki va tashqi turistlar soni oldingi yillarga nisbatan 20 barobarga ortgan. Dunyo tibbiyotchilarining ma'lumotiga qaraganda inson sog'lom bo'lishi uchun bir kunda 2-3 litrgacha suv iste'mol qilishi belgilangan. Xonobod shahrida ish boshlayotgan ushbu korxonada bir yilda 200 million dona suv qadoqlanadi va uni 10%dan ziyoda eksportga yo'naltirilishi belgilangan. Ushbu texnologiya yordamida esa 5 gektarda joylashgan butun korxona uchun suv olib beriladi va qayta ishlanib eksportga yo'naltirilishi belgilangan. Kelganimdan beri bu yerga mana 7-chi oy bo'ldi. O'zimda o'zgarish his qildim. Ham Xonobodda havosidan, ham shu yerda mana suv chiqqaniga 5 oy bo'lgan bo'lsa, 5 oydan beri shu suvni ichamiz. Ta'mi umuman o'zgacha. Kelsangiz, har doim birinchi mana shu suvni so'rab ichamiz. Birinchi katta loyihamiz Sun'iy ko'l. Undan tashqari yana Alisher Navoiy nomidagi bog'imiz bo'lgan. Hozir shu bog'ni yangi rekonstruksiya qilish bo'yicha investorimiz bor. Hozirgi kunda, bugungi kunda kelishuvlar amalga oshirilmoqda. Agar shu kelishuvlarimiz amalga oshirilsa, yana ham ko'proq bizga turizmni rivojlantirishga katta hissasini qo'shgan bo'ladi.
Xonobod shahrining Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inida qurilgan ma'danli suv ishlab chiqarish korxonasi 5 gektar maydonni egallagan. Yer qa'ridan 110 metr chuqurlikdan qazib olinayotgan minerallarga to'yingan obi hayot maxsus filtrdan o'tkazilib qadoqlanadi. Germaniyalik mutaxassislar va zamonaviy texnologiyalar bugun mahsulot raqobatbardoshliligini ta'minlaydi, deydi loyiha rahbari. Xonobod suvini rivojlantirish uchun azaldan bilamiz, Xonobod shahri O'zbekiston Shvetsariyasi hisoblanadi. Shuning uchun marketingda ham shundan foydalanishni niyat qilganmiz. Shu tariqa suv juda ham minerallarga boy, odam organizm uchun foydali bo'lgani uchun gidrogeologlar tomonidan o'rganilganda shuja bizga ma'qul bo'lgan. 28 xil minerallar aniqlangan. Margeniy, kalsiy, inson organizmi suvni iste'mol qilgandan keyin oshqozon hazm qilish traktiga juda ham foydali ekan. Tez va osonlashtiradi. Shu xususiyatlarini respublika laboratoriyasi ham shuni bizga tasdiqlagan. Albatta, Xonobod shahri yashil makon bo'lgani uchun daraxtlar juda ham ko'pligi sabab suv ishlab chiqarish 2020 yilda prezidentimiz qarori bilan 26 noyabrda tashkil etganmiz shu tashkilotni. Hozirgi kunda 200 nafar aholimiz ish bilan ta'minlanib, ishlab chiqarish jarayoniga tayyorlanmoqdamiz. Yaqin kunlarda birinchi mahsulotlarimiz chiqishni boshlaydi. Hamkor davlatlarimiz Germaniya, Shvetsariya davlatlari bilan ularni uskunalarini olib kelib o'rnatganmiz. Eksport salohiyatligi qo'shni davlatlar bilan kelishuvlar olib borishni boshlaganmiz. Yaqin kunlarda uni ham yo'lga qo'yamiz. Chet eldan mutaxassislar olib kelganmiz. O'zimizni yosh bitiruvchilardan oldik. Yaxshi mutaxassislar ham o'zimiz shahrimizdan, Xonobod shahrida ham juda ko'p ekan. Energetika, injeneriya, texnologlar masalasida ham Xonobod shahridan jalb qilganmiz. За моей спиной находится линия автоматического розлива напитков. Кронис компаниясының ішімліклерге сұйықлик құядыған линиясыны көріп тұрыпмыз. Авала ұз суыны ва таркибіде шарбат болген сұйықликлеріні құйышке мүлжәлленген. Базар ва бүртмәчінің тәләбіге көрі ұ, 0,10-да 3 ва 1,5 литргече болген сұғымларге мақсулатны құяды. Түрлі дизайн ва қадоқдаги идишлерінден файдаланылады. Liniyaning eng yuqori tezligi soatiga 25 mingta shishaga teng. Chiqarilayotgan mahsulotning yuqori sifatda, yuqori talabni va iste'molchilarning talabini qondira oladi. Ayni paytda liniyani o'rganish va foydalanishga topshirish arafasidamiz. Sinovlar yakunlangach, Waterlife Mineral kompaniyasi mustaqil ravishda unga xizmat ko'rsatib, bozor va iste'molchilarning talabidan kelib chiqib, o'z mahsulotlarini ishlab chiqara boshlaydi. Qurilma foydalanishga topshirilgach, buyurtmachilar va ishchi xodimlar yo'riqdan o'tkaziladi. Shu tariqa ular mustaqil ravishda xizmat ko'rsatib, mayda ta'mirlash ishlarini bajara oladi. Davlatimiz rahbarining Xonobod shahrida Life Xonobod investitsiya va turistik loyihani amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori shaharda turizmni rivojlantirishda yana bir muhim qadam bo'ldi. Mutaxassislarning fikriga qaraganda, qadoqlanayotgan ma'dalli suv Fransiyada Evian brendi bilan qadoqlanadigan ma'dalli suv tarkibiga o'xshashligi aniqlangan. Qarorga muvofiq dekabr oyida ish boshlashi ko'zda tutilgan loyihaning birinchi bosqichida jamiyat tomonidan 14,3 million yevro o'zlashtiriladi. Natijada 200 nafar xonobodliklarning bandligi ta'minlanadi. Loyihani amalga oshirish hisobiga hozirda mamlakatimizda yiliga 14 million dollarlik import bo'lib kirib kelayotgan ma'dalli suvlarni o'rnini bosib, yiliga 200 milliard so'mlik mahsulot tayyorlanadi.